Toshkentning Yunusobod tumanida 7-fevral kuni kechqurun 15 yoshli maktab o'quvchisi bo'g'ib o'ldirildi. Bu haqda Daryo'ga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi. Qizning jasadi uyga kiraverishda topilgan. Uning o'limiga bo'g'ilish sabab bo'lgani aniqlangan. Joriy yilning aprelida qiz 16 yoshga to'lar edi. U 246-maktabda tahsil olardi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Qizning o'limida aybdorlikda gumonlanayotgan shaxs qo'lga olingan.